chorva bilan shug'ullanaman hayvonlarni sun'iy ko'paytirish bor shu halolmi debdilar hozir odamlarni ham sun'iy ko'paytirishyaptihomas ho'p sun'iy ko'paytirish hayvonlarni sun'iy ko'paytirish haqida bu joiz narsa illo sharti bor sharti shuki o'sha hayvonning erkagi urg'ochisi yoyinki qo'zichoq o'sha hayvonning bolasi uchalasi zarar ko'rmasligi kerak agar erkak hayvonga zarar bo'lsa yoinki urg'ochi hayvonga zarar bo'lsa yoyinki tug'ilajak qo'zisiga bolasiga zarar bo'lsa unda u suniy ochichish mumkin emas zarar yo'qligi aniq bo'lsa sun'iy urchiish yo'li bilan hayvonni ko'paytirsa bo'ladi bunga ko'proq ehtiyoj sezilishini sababi masalan chorvalar dalada yuradi hammasi ham qochmaydi cho'pon nimani xohlaydi hamma qo'yi bolalasa shuning uchun suniy urchisadi ikkinchidan o'zi o'zi urchigan paytda har xil bo'ladi biri bir haftadan keyin bir bir oydan keyin tug'ilaveradi sun'iy urchishsa deyarli bir xil vaqtda tug'iladi bir xil vaqtda urchihadi bir xil vaqtda tug'iladi bu foydalari lekin zararli jihatlari bor ekan urg'och hayvonga zarari bor ekan qo'zichoqqa zarari bor ekan chunki tabiiy ravishda bo'lmagani uchun haligi urchish onaning ya'ni o'sha şey, ona qo'yning ma'lum bir tayyorgarligisiz bo'ladi ehtiroslar ehtiroslarsiz ihtirasla, bo'ladi yani yoyinki haligi e, probilkada olgunicha quyosh nuri tushishi havo kirishi va hokazo sabablar bilan urugqa zarar bo'larkan agar mana shunaqa zararlari tayin bo'lsa unda joiz bo'lmaydi chunki hayvonlarga ham zarar keltirib bo'lmaydi agar shunday zararlardan xoli holatda hayvonni urchitish imkoniyati bo'lsa mutaxassislar mana shunga kafolat berib ya'ni yuz foiz bo'lmasa ham g'olib shundoq zarar yo'q deyishsa